Aziz dostlar, mana klinikamızga murojaat qilgan bemor akamiz vatandoshimizni bugün davolash ishlarini tugatdik. Bir ozgina bir o'zlaridan bir ajralgan suhbatni olmoqchi bo'lib savolga tutyapman. Bular o'zlaridan bir fikr eshitamiz. Akajon, siz mana tishga keldingiz. Nima fikrdasiz? Nima bo'lgan sizga? Nima bo'ldi? Vatandoshlarimizga YouTube kanalimizga ozgina qisqagina suhbat so'rayotdim. Assalomu alaykum, hurmatli aziz vatandoshlar. Mazkur shahrida ishlab yurgan mehmonlar. Men Qashqadaryo viloyati Koson tumani Zo'ng'ulbek qishlog'idan Rasul Otabekman. Men 11 yildan beri Moskvada ishlab yuraman. Shu tish og'riqlari meni juda ko'p bezovta qilardi. 4-5 ta joylarga bordim. Men shu Shavkat aka Ibrohimovichga uchrashdim. Tishlarim og'rig'idan butunlay qutuldim. Men shu bir tanishim orqali tufayli kelib murojaat qilib, hammasi ishonchli, hammasi juda chiroyli bo'lib, men og'riqsiz tishlarim, tish og'rig'idan qutuldim. Va sizlarga maslahatim, agar ko'rib turgan bo'lsangiz, bemalol ishonib kelaveringlar. Ha, Shavkat aka rahmat, qo'llari yengil ekan. Doim sog'-salomat bo'lsin, vaqtingizga omon bo'lsin. Bemalol uchrashlaringizni tavsiya qilaman sizlarga. Rahmat, rahmat. Xullas aziz vatandoshlar, bemorimizdan mana shunday bir tashakkurni eshitish kerak bo'lsa, ham yashirish hojati yo'q, ham pulini berib, ham duosini olib olishda o'zi bir vrachga qandaydir ko'taringa ruh bag'ishlaydi. Shuning uchun aziz do'stlar, sizlarga bir rahmat deymiz. Bemorlarimizga shunchalik ishonib, bizlarga kelib murojaat qilishganiga biz ham albatta minnatdormiz. Xizmatdamiz, qo'limizdan kelgancha ozmi ko'pmi mana shu yerda ishlab xizmat qilib yuribmiz. Shuning uchun murojaat qilishlarni kutib qolamiz. Mana shunday akalardan xursandchiligim, biz ham sizlardan ham eshitishni xohlaymiz. Sizlarga ham yordam ko'rsatib, shu stomatologiya yordamida qo'limizdan kelgancha berishga tayyormiz. Harakat qilinglar, kelinglar. Telefon nomerlarimiz sizga qadar bor. Murojaat qilinglar, qo'llab-quvvatlanglar kanalimizda. Kanaldan kelganlarga, patitsiyasi bo'lib kelganlarga albatta yordam qilamiz. Xudohosa sog' bo'linglar, e'tiborlar uchun rahmat. Yana keyingi bemorlarni ham sizlarga ko'rsatishga harakat qilamiz. Akajon, sog' bo'ling, sizga ham rahmat. Sizdan rozi bo'ling. Xo'p.